9-ay 9 bo'ldi, kuz kelibdi, chaponlarni kiydiryapti. Men bitta lingsang va hamma yer saq, bundoq serildigan eshik. Bir eshikniki ayni chig'ilqapti, soldirib ishlatyapsiz bo'ldi. 300 ga beryapmiz ha. Ma bashasatli ketdi. Bir dona jipinji va 300 ko'y. Ma langfanchila. Ha, mana do'konni o'zimiz ishlatgan nima? 900 ko'y. Ma 800 ko'y. Ma va yugang 250 ko'y. Ma jo'za 50 ko'y. Ayran miyada ma sapa va. Mana sapadan bu 50 to sapa edi, hozir 7-8 to qoldi. O'ng taraf keldigani va so'l taraf keldigani va 3 metr 40, 3 metr 60 ikki xil chiqadi. Bahosi 350 ko'y do'kon oldidan ketsiz. Bunda batay va uzunligi 2 metr, qiypashla aylanganman miyada eshigi va 200 ko'y. Mala danis 10 ko'y. Ma o'tiradigan qiz bola 50 ko'y. A turadigan bir o'g'il bola va 80 ko'y. Ma langsang 1300 ko'y. Ma o'rindiq 80 ko'y, 30 ko'y, 20 ko'y. A dampingchi 700 ko'y. Ha, miyada ananing keyin birdan kuntiyova, bir pi 500 ko'y. Aktin o'rnimiz Turpan shahrida Shixonliq qon punktining keynida. Yana shundaq oshxona, kiyim-kechak do'koni va hokazo har qanday do'konni, ha, Jangshi o'qimoq sababli va biz o'tkazma sababli har sababli ishlik narsalarni o'tkazib bo'lsa, davomli yig'ib olamiz.